Assalomu alaykum azizlar. O'tayotgan Navruz bayramlaringiz muborak bo'lsin. Sizga ma'lumki, O'zbekiston Markaziy Osiyo davlatlari, xususan O'zbekistondan uzoq davlatlarda yashayotgan o'zbekistonliklar Navruz ayyomini nishonlashda davom etishmoqda. Turli joylarda turli Navruz tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Biz Londondagi bilim markazi tarafidan tashkil etilgan Navruz tadbiridamiz. Bugun chiroyli o'zbekona dasturxon tayyorlangan bu yerda va mana shu bilim markazi tarafidan bayram dasturi, musiqali bayram dasturi ham tayyorlandi. Hozir yonimda mana shu bilim markazining o'qituvchilaridan biri Nargiza Qo'ldoshova bo'ladilar. Nargiza, bu Navruz tadbirini tayyorlash qanchalik oson yoki qiyin kechdi? Albatta, bu yerda katta bo'layotgan bolalarimizga avvalambor Navruz nimaligini tushuntirishimiz kerak. Bizning yurtimizda bu juda ham katta bayramligini, yangi yilligini tarixidan boshlab tushuntirib keldik. Hamma qilgan raqslarimiz, qo'shiqlarimiz, sumalaklarimiz nima ekanligini, qadriyatlarimiz, urf-odatlarimizni tushuntirgandan keyin bular haqiqatda bu katta bayram ekanligini tushunib yetib, mohiyatini anglagandan keyin bularni tayyorlaganimizni boshqacha shukuh bilan tayyorlab, shuni chiqarib berishga ham harakat qildilar. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Rahmat kattakon. Endi ozgina shu bilim markazi haqida gapiradigan bo'lsak, bilim markazi 2 yil oldin mana shu O'zbekistonda yashayotgan kechirasiz Londonda yashayotgan o'zbekistonliklar tarafidan tashkil etilgandi. Mana shu bilim markazi qoshida haftada bir marta shanba kunlari bu yerda yashayotgan o'zbek oilalarining farzandlariga o'zbek tili o'rgatiladi, o'zbek madaniyati qadriyatlaridan dars beriladi. Shunday emasmi? Mana 2 yildan beri bu maktab ochilgani haqida birinchilardan biz xabar bergan edik BBC O'zbek xizmati. Mana shu o'tgan 2 yil davomida shu ko'zlangan maqsadlarga erishilyaptimi? Albatta, bu maktabimiz faqat bilim madaniyat markazi ham deb ochilgan, faqat maktab emas, demak madaniyat markazi ham. Bu yerdagi o'zbeklarni birga jamlanishi uchun mana shunaqangi katta tadbirlarimizni birga qilib, bolalarimizga o'zimiz bayramni bayramona kayfiyatni his qilishimiz uchun ham qilingan. Xudoga shukur, mana ancha muncha odamlar maktabimiz haqida bilishdi. Birga bayramlarimiz, qachon bayramlaringiz bo'ladi? Biz ham shu o'zbeklar yig'ilishida bayramlarga kelaylik deb aytishadi. Bundan tashqari bolalarni ham tariximiz, madaniyatimizni o'rgatamiz. Bular mana shu har qanday maktablarda bo'ladigan kiyinishlar kuniga o'zimiz ajdodlarimiz bo'lib kiyinib kelishga harakat qilishadi. Chunki borib o'rtoqlarga bilasanmi, meni Al-Xorazmiydanman, Al-Xorazmi kim bilasanmi, matematikani asos qilgan odamlardan deb o'zimizni yurtimizni namoyandalari sifatida har bitta yosh bola, 4 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz hammasi shuni chiqarib bera oladi. Va mana shunaqa tadbirlarimizga birga kelib, demak, bu yerdagi katta bayramlardan tashqari biz o'zimiz yurtimizning ham buyuk bayramlari borligini, ana shu bayramga biz 2-3 oylab tayyorlanib va mana shu kun kelganda mazza qilib, bayram qilib o'ynab yurishimizni ham aytib berishadi. Maqsadlarimiz shu edi, xudoga shukur amalga oshyapti. Kattakon rahmat Nargiza, Navruzingiz muborak bo'lsin. Katta rahmat. Endi bu yerda mana shu bayramni bayram sifatida nishonlashga katta hissa qo'shgan bolajonlarimiz turishibdi. Bular o'zlarini bugun Navruzga atalgan sovg'alari bilan kelishgandi. Sen isming nima? Ixlos. Ixlos. Sen bugun bayramga nima tayyorlab kelding? Bitta shirin bor. Tarixing tarifing dillarda doston, quyosh sharaqlaydi movidir osmon, Hofiz qo'shiq raqs etar jahon, Navruzjon bu yiliga kelishing boshqa. Kattakon rahmat Ixlosa. San isming nima? Hadicha. Hadicha, san bugun nima tayyorlab kelding Navruzga? Bitta she'r. Osmonni uyg'otgan Navrozman Navroz. Insonni uyg'otgan Navrozman Navroz, borliqni uyg'otgan oddiy irodam, iymonni uyg'otgan Navrozman Navroz. Kattakon rahmat. Mani ismim Hanifa. Bugun she'r tayyorlab berdim. Navroz boychechak ochildi, bugun Navroz ekan. Hamma bir-biriga shirin so'z ekan. Olam ham barobar, kechayu kunduz ekan, boychechak ochildi, bugun Navroz ekan. Katta rahmat Hanifa. Mana kichkina kichkintoylarimiz ham bor bu yerda. Ular ham o'zlarini sovg'alarini tayyorlab kelishgan. San oting nima? Hasina. Hasina, san nima aytding bugun bayramga?
Ana şerim. Şiir aittiğimi? Ha. Özbekçe şiir aittiğimi? Ha. Aittiğimi sen mi? Nevruz kirli kuzda canı, ısma berge tereylik, soşka takip gülme canı, koşka ısma koyaylik. Katta rahmat. Sen o tiğini mi canı? Samiye. Sen ne aittiğimi sen? Şiir. Şiir. Ismi lakı? Ismi lakı? Ismi lakı be bahane. Kanima dido. Şufumu şahane. Okupat gayo. Ay yaşa, katta rahmat. Canım sen o değil mi? Safiye. Safiye, sen ne etmiyorsan canım? Şiir, şiir teyirledi mi? Bugün, Navruz'a. Ne şiir? Etti canım. Kaç şiirini? Navruz kildi bu keçe, pişirin Navruz güce. Gücesi şirin mamalarga, bireylik burcu fütüge. Gette rahmat, gette gör rahmat. Azlar bugünkü bayramını Molevi cihattan tamirlagan, homiylik qilgan bu bayramını şu derecede op gelişke kattasa hoşgan. O'zbekistonlik Zokirjon Oqshonov. Yaxshimisiz? Sog' bo'ling. Hozir biz bilan birga siz o'zingizni yaxshiroq tanishtirasizmi? Biz xo'p, men Zokir Ravshanov, o'zim asli O'zbekistondan, Samarqand shahridan, shu Londondan kelib, o'qib, shu yerda ishni boshlab, tadbirkorlikni boshlab, ishlab yuribmiz akamiz bilan. Hammasi yaxshi. Qanday tadbirkorlik? Bizlar buxgalteriya ishini olib boramiz va yuridik ishlarni yo'lga qo'yib, hamma nima ishlarni yurgizamiz. Endi mana shu Londonda O'zbekistondan kelib tadbirkorlik qilish qanchalik oson yoki qiyin? Bu yerda ham o'z tadbirkorlikni o'ziga yarasha xos balandlik, pastligi bo'ladi. Lekin mahalliy nimalar, qonun qoidalarini bilib nimalarni bilib bilsangiz agar o'ziga yarasha ancha oson bo'lib ishingiz osonroq bo'lib yurgizasiz. Katta rahmat Zokir, agar bayram tabrigingiz bo'lsa BBC O'zbek muxlislariga va hamma Navruz yana bir marta hammalaringizga Navruz muborak bo'lsin. Oilangizga baraka, tinchlik, baxt va omad tilayman. Yanada shu har yili shunaqa tadbirlarni o'tkazib, yanada ko'rishaylik. Katta rahmat. Katta rahmat. Navruz tadbiri bu yerda Londonning janubiy sharqidagi bilim markazi tomonidan tashkil qilingan Navruz tadbiri davom etmoqda. Biz ham siz azizlarni yana bir bor Navruz bayrami bilan tabriklab qolamiz. Bizni bbcuzbek.com da ijtimoiy tarmoqlarda BBC Uzbek sahifalarida kuzatib boring. Hozircha xayr, sog' bo'ling.